Kuzatuvchilarni foydalanishlarning boshida millionga 8 yil свет paneldan qurib beradigan do'konimizni полный обзор ini qilamiz. Xudo xohlasa, shu haqida bir ma'lumot berib o'tamiz. Keyin akani o'zi bilan ham gaplashib, ma'qulcha suhbat qilib olamiz. Ichkari holatdan antrazit aqua juda ham chiroyli sifat qo'yildi. Xudo xohlasa, mana aka, tepasiga ham semish paneldan 12 plotnigi, qalinligi juda ham mustahkam, juda ham shinam, chiroyli bo'ldi. Mana bu tomonlariga bitta polishga semish paneldan juda ham keng. Bu ichkari energiya juda ham boshqacha. Xudo xohlasa, ekran pastiga nomerimizni qoldiramiz, 12 viloyatga доставка larimiz mutlaqo bepul. Hozir akani o'zidan ham qisqacha ma'lumot olib o'tamiz. Akani o'zi to'liq manzilni berib o'tadi. Maniki 8 yuz semish paneldan bo'lgan do'konimizni haqiqiy egasi mana. Xudo xohlasa, aka, mana shu do'konimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'ting. Bu tumanni и rayonlar hammasi. Surxondaryo viloyati, Jaynoq shahar, Jome mahallasiga qo'ydik, katta yo'lni bo'yiga. Akalarimiz sizlarni YouTubedan ko'rib olgan. Vodiylik bir akani обзор ida. Shu Navro'z aka degan bir aka bilan gaplashdik. Sharaf aka, bordik, ko'rdik. Sifat yoqdi. Necha kunda qurib berdi, aka? Реально aytavering. Real 2 kunda, real 2 kun Ha? bo'ldi. Sifat qanday? Sifati juda zo'r, juda yaxshi. Juda zo'r, menga juda yoqdi, yoqdi yana. Mehnatimizga rozi bo'ling, aka. Albatta. Xudo xohlasa, Roziman. bizlar ham rozimiz. Rozi bo'layman. Mana реальный akamizni ko'rdingizlar, manzilni ham tushuntirdi. Ekran pastiga nomerimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaveringizlar. 12 viloyatga доставка lar mutlaqo bepul. Hozircha sog' omon bo'linglar.